Дастурумыз давом етады. Президентымыз рахбарлигида ёшлар бандлигіні тамылаш ва бош вақтына мазмулли ташкил етш бойчы откезілген видеоселектор йығылышыда айрым худутлардагі ішлерінің халаты қонықарсыз деп топылды. Ёшлар тадбіркорлиги ва бандлигіні янада коллап куватлаш, уларна спорт, маданет ва санатке қызықтырыш, талабаларнын яшаш шароитларни яхшилаш чоралары хам белгіла берілді. Ана шу топшырықнын ижросы Фарғонада қандай кетайотгені билан танышкен мухбырмыз Мирзохиджон Исмоилов хабар берады. O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filiali rektori tomonidan belgilangan qat'iy chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, ishchi guruh tashkil etildi. Shu mahallalarda hozir uyushmagan yoshlarni uylariga bitta-bitta kirib, mana hozir ularni mahalla ro'yxatlarini oldik. Mana shu nimaga qiziqsa, shunga shakllantirib, mana shu jarayonni amalga oshirmoqchimiz. Va albatta biz mana shu barcha uyushmagan yoshlarni mana shu oliy ta'lim muassasasiga o'zimizni san'at madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filialiga jalb qilamiz va natija beramiz. Bir natijaga erishamiz deb hisoblayman. Shu kuni Qo'qon shahrida joylashgan Mustaqillik, Quduqlik, G'oziyog'lik mahalla fuqarolar yig'inlarida yashovchi uyushmagan yoshlarni qiynayotgan ishsizlik muammosi o'rganildi. Qo'lida biron bir hunari bo'lmagan fuqarolarga amaliy ko'mak kerak. Birinchi galda ularni kasb hunarga yo'naltirish, oliy ta'limga jalb qilish uchun bepul o'quv kurslarida o'qishlarini ta'minlash yuzasidan tushunchalar berildi. Men o'zim tikuvchilikka qiziqishim bor. Go'zallik saloniga ham qatnaganman, juda mukammal emas. Mana endi yonimizda bu popti bemalol kirib endi o'rganamiz. Quvonarlisi endi filial qoshida tashkil qilingan to'garaklarda matematika, fizika, ona tili va adabiyot, ingliz tili, tarix fanlaridan bepul o'quv kurslari, shuningdek tikuvchilik, kompyuter savodxonligi, raqs, kitobxonlik, shaxmat, shashka, stol tennis kabi to'garaklar faoliyati o'z ishini boshladi. Maqsad o'qish va kasb-hunar egallash istagida bo'lganlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashdir. Madaniyat instituti bilan shartnoma qildik. Kitobxonlikka qiziqtirish, sportga qiziqtirish, yoshlar sportini rivojlantirish. Shu maqsadimiz. Ishchi guruh mahallalarda uyma-uy yurishda davom etib, uyushmagan yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirmoqda. Bu kun Mirzohidjon Ismoilov, Inomjon Usmonov, Farg'ona.